salom do'stlar sizlar bilan yana ko'rishib turganimdan xursandman qani unda darsni boshladik biz <laughs> o'tgan darsimizda xarakterlarga animatsiya berishni o'rgangan edik bugungi darsimizda olov yorug'ligi soyalar oyning yorug'ligi hamda sovuqni bildiruvchi effektlarni harakatlantiramiz buning uchun oxirgi darsda saqlab qo'yilgan faylni ochib olamiz va ishni boshlaymiz buning uchun bizga lep stol kerak bo'ladi birinchi o'rinda uning rangini sizda boshqacha chiqqan bo'lishi kerak oyniki e, olovnikini tanlab olamiz buning uchun uni bosamiz endi buni olovning ustiga olib o'tamiz va ko'rinish darajasini T ni bosgan holda 60 darajaga pasaytiramiz endi buni lovtdan pastga qo'yamiz to'g'irlab olamiz va buni narмалini a qo'yamiz agar sizda bu chiqmayotgan bo'lsa togl e bosasiz hop endi buning ismini olov yorug'ligi deb yozib qo'yamiz buning ustiga endi fast blur chaqirib olamiz va buni sakson foiz qo'yamiz sakson ko'plik qildi ozgina elik qo'ysak bo'larkan endi e, buning ustiga skapter qo'yamiz buni esa uch yuz oltmish qilamiz va randozный yoqib qo'yamiz natijamiz alo endi esa buning ustiga ti qo'yamiz va buni esa 10 yozamiz endi soyalarni harakatlantirishga o'tamiz buning uchun soyalarni tanlab olamiz chegarasini olib tashlaymiz bu bizga kerak emas op buning ustiga displacement tashlaymiz va amoutni o'n qilamiz sazni esa oltmish besh endi buni harakatlantirishimiz kerak bu hozir harakatlanmayapti buning uchun oshnni altni bosgan holda soatni ustiga altni bosgan holda kod yozamiz buni o'chirib tashlab time bir ming sakson yozamiz bizda harakat bor oxiriga kelishiga e'tibor beramiz ozgina uzildi buni yo'qotish uchun bunga postrastime kodini ham yozamiz faqat tepadan tepadantie sakkiz endi natija bilan tanishamiz bizga mana shunaqa effekt kerak edi e'tibor bergan bo'lsangiz avvalgi darslarda ham shunaqa animatsiyaga e'tibor berganmiz ana endi oxirgi vaqtga kelganda uzilishi bilinmayapti hop soyalarni ham animatsiyasini bo'ldik endi oyna animatsiyasiga o'tamiz buning uchun layer laerstadan auter glovni tanlab olamiz va uning o'zgartirmalarini rangini oq qilamiz va ellikka o'zgartiramiz sazni esa o'ttiz besh qo'yamiz endi buning noziga ham o'n yozamiz ho'p endi buni ya'ni katta kichiklashishiga animatsiya berishimiz kerak buning uchun сайз ключ yoqamiz va uch qadam o'tib olti qadam o'tib va olti qadam o'tib o'ttiz qo'yamiz buni esa f to'qqiz klavisha orqali es funksiyasini yoqamiz altni bosgan holda kodiga Lopout ping pong corda nozamos. Vai te passar dan, postera este ano e me essa um buni ko'rish uchun uni qora qilib turamiz mana ko'rib turganingizdek animatsiya ishladi endi oyning to'lqinini yasab olamiz buning uchun yangi soit ochib olamiz va uning ismini oy to'lqini deb yozamiz mak composition yoqib qo'yamiz va uni bu yerga qo'yib olamiz yulduzlardan tepaga endi bunga radio livs effektini qo'yamiz va buning sentrini tepaga olib o'tamiz ya'ni uyning o'rtasiga sentriga hop bunga nol ellik yozamiz expeitionga esa biru ellik yozamiz life spaynga olti ming qo'yamiz rangini esa oq ok qilamiz okay, nol bir qo'yamiz start esa bir qo'yamiz inttia esa ham bir qo'yamiz va uni e, mana bu chizig'ini eng tepaga chiqqan joyini topib olamiz nolga o'tamiz va buni ozgina suramiz va oxirini tortib qo'yamiz ko'rib turganingizdek oxiri bilan boshi ulandi endi bunga ubulanpl qo'yamiz ozgina iriroq qilish uchun sazni yigirma to'rt qilamiz va bo'ldi oy to'lqini ham tayyor endi esa teksturalarni chaqirib olamiz daraxtning shamol ya'ni sovuqni effektini bildirish uchun daraxtlarga izg'irin sovuqni effektlarini qo'yamiz buning uchun import qilamiz teksturalarni compozition tursin va layer styles qo'yamiz okey va endi yangi kompozitsiya ochib olamiz Ctrl n orqali ei esa daraxt teksturalari deb yozib qo'yamiz olti sekund qolgan hammasi joyida endi buni Ctrl x orqali bu yerdan ko'chirib olamiz va daraxt teksturalariga tashlaymiz buni endi ozgina kichraytirib kompozitsiyaga moslab olamiz taxminan mana shunday endi buni harakatlantirishimiz kerak buning uchun position va position va ni bosgan holda klarni yoqib olamiz va 3 uchta k o'tgan holda buni o'chirgan holda mana bu yerga minus qo'yamiz va tepadagisini o'zini yoqamiz va yana uchta k o'tamiz endi buni minusini olib tashlab bunisiga minus qo'yamiz va buni ham o'zini yoqamiz va yana uchta k o'tgan holda birinchi kni ko'chirib shu yerga qo'yib joylashtiramiz endi buning kodiga lob kodini yozamiz bunga ham shu kodni yozamiz kechirasiz men mana bundan chiqib ketibman boshqatdan yozib qo'yaman natija mana bunday faqat mana bu yerga kelganda buni to'g'irlashimiz kerak kompozitsiyadan kichrayib ketmasligi kerak bu narsa buning uchun barcha keyni ushlagan holda togle hold olfrani yoqib olamiz ana endi natija tayyor bizga kerak natija bo'ldi endi buni joylashtirib olamiz keraksiz fayllardan chiqib ketamiz men chiqib ketmagan ekanmano endi buni yaratgan teksturamizni daraxtni ustiga qo'yib olishimiz kerak buni ustiga qo'yamiz va pasa duplikat qilamiz ya'ni daraxtni buni esa tepaga chiqarib kechirasiz tepaga chiqarib unga maya'ni maska berishimiz kerak bunga esa mattiga yoqamiz shunda ustiga chiqadi va buni oltmish ga kamaytiramiz ellik ga ham kamaytirsak bo'lar ekan endi buni chap tarafdagirx o'ng tarafdagi daraxtga ham qo'yib olamiz duplikat qilamiz ui hammarta yozamiz va teksturani duplikat qilgan holda o'rtasiga qo'yamiz o'chiribz buni o'chirib qo'yamiz keyin chiqadi endi xuddi shuni mana bu o'tinning kundasiga ham qo'yishimiz kerak buning uchun olov o'tinini duplikat qilamiz va yoamiz endi o'sha teksturani bu yerga ham olib kelamiz endi ozgina ekran kichkinalik qilyapti shuning uchun sal dublikat qilib ni o'rtasiga olib o'tamiz va bunga qo'yamiz endi esa buni o'chiramiz mana bu yerda ham bor nd o'tinni ozgina bildirish uchun teksturasiga rang berib olamiz ya'ni fil efektni tanlab ustiga bosamiz va rangini bu yerdan tanlaymiz ndi normal holatini esa softlightga o'tkazamiz overla ham bo'lar ekan hop mana endi natijaga erishdik endigi navbatdagi animatsiyami mana bu kundalarning ustiga olovning yorug'ligini qo'yishimiz kerak menimcha buni bemalol o'zingiz qo'ya olasiz bugungi darsimizda shular edi darsimiz qiziq bo'ldi degan umiddaman agar tushunmagan narsalaringiz bo'lsa telegram gruppalarimizda javob berishga tayyorman keyingi darslarda ko'rishguncha <laughs> xayr <laughs> do'stlar